Ultra jangi emas bu. Do'stim bilan labirintdan o'tdim deysan. Sen qisib o'tir, tushundingmi? Bezu. Do'stlar, men do'stlar labirint qurdim, men labirint qurdim. Qiladi. Biz labirintlardan o'tishimiz kerak bo'ladi. Do'stim, boraveraymi? Hozir Hozir men Minecraftni o'chib bo'ldi. Survivalga o'tib olay. Qotib bo'ldi Minecraft. Ey, survivalga o'tma. Sen o'zingga nima olibsan, u? Nima? Броня. Iya. Ha, bu sandig'imga yetib qolsam bo'ldi. Ket. Survival qilaman, sandig'imga yetib qolsam. Bo'l endi, o'yin qilmang. Day, sandig'imga yetib qolsam. Eshitdingmi? Menda bolta ham bor. Bolta bilan qilich bor. Boltani ham, qilichni ham qo'y. Men bergan narsalar deylar. Temir qilich bilan non deylar. Tushundingmi? Hamma narsa endi emas. Bu nima ham qoldi? Bo'ldimi? Hech nima qolmadi. Bitta non bilan mana qilich bor. Tur, men seni tepadan ko'rib turaman. Tepaga chiqib ol. Ko'ryapmisan sen? Hech jonim yo'q, bitta jonim yo'q meni. Mana tepaga chiqdim, seni tepadan ko'rib turaman. Давай. Sen kirdinglar bu yerga. Hozir jonim yarimta to'lib olsin. Voy, o'lib qoldim. Nima qilyapsan? Men seni ko'rib turishim kerak, to'xta. Nima qilayotganingni. Meni qo'ylab yurishibdi. Ey jinni, moyadan qanday o'taman? Aa! Bitta imkon ketdi, qiliching yo'q. Endi o'zing bitta boltani ol. Ey, o'zim zaharlandim, ya talakat. Bitta boltani ol, tushundingmi? Qilichim olaman boltamdan ko'ra. E do'stim, uni to'rttali joydan qanday o'taman? Senga beraman, blok qo'yaman. Mana ular. 3 blok qo'yaman. Voy, unda pastga qo'yma, tepaga qo'y. Nima? Ano, TNTni pastga emas, tepaga qo'y. Yo'q, pastga qo'yaman senga. Unda qanday chiqadi? Ikki blok ekan tepasi. Voy, palakat, o'zim ham o'ldim. Ana shunda o'zing o'tgin. Hamma narsalarni charchadim. O'tgin ana shunda o'zing. Yolg'on kampir o'ldirdim. Pastga borib, Narsalarni olay. e zaharladi, keyin men uni o'ldirdim. E nonim ham yo'q meni. Menda ham ovqat yo'q. Bermaysan menga. Bitta imkoniyatim ketmaydi, sen menga ovqat bermagansan. Nega ketmay? Bitta menga ovqat bermagansan shuning uchun. Jonim oz qoldi, menga ovqat ber. Bo'ldi, mana shu yerdan chiqasan. Chiqadigan joy qilib qo'ydim. Ovqat beraymi? Ber. Ovqatim yo'q-da meni. O'zi ovqat harom qilding-ku, bitta imkoning ketdi. Bitta ketdi-da. Qanisan sen? Ay, golemiz bo'lmay yo'l harom o'zim ketdim. Bovushayotganda qo'yaman. Oldinga ham yo'qman. Bitta kema oldim men. Men kema bilan water drop qilaman. Yo'q. U kemani tashqaridan O'ldim. Tashqaridan Bedrockka tiqilib qoldim. Bitta imkon ketdi. Men tepadaman. Bu chiqib oldim. Chiqib oldim tepaga. Uch. Ha, bo'pti. Qara, qanday o'tishni bilaman. Qayerdan o'tma? Men boshida o'taman, uchun. Ey, tepasini yoqibsan. Menda qancha imkoniyat qoldi? Bitta imkon. Uchtadanmi? Beshta imkon. Hozir bo'ldi. Men zo'rla hammasini olib ketyapman. Menda hech narsa yo'q urushgan. Voy, o'lma, eshikni buzib ketdi olim. Menda urushgan hech narsa yo'q. Masalan, kelgan. Voy, o'zim o'lib qoldim. Bo'ldi. To'xta, eshikni buzma. Buzma, otaman. Buzma, qanday chiqaman endi? Och eshikni. Sandiqlarni ochib ketaman. Eshikni och. Gap to'xtab tur, bolam. Men. Bo'ldi, boshqatdan kel. Bo'ldi, boshqatdan kel. Och eshikni. Eshikni ochmayman, nariyoqdan boshqatdan o'tasan. Ha, bo'pti, borib qo'y. Yugurib yuribman men bu yoqda bechora bo'lib. Oyog'idan o'tasan, mayli. Son qayg'uyib beraymi, qayg'am kerak bo'ladi. Men yoqda tomdan o'ta olaman. Qayg'ing. Boshidan boshla. Ana shu boshidan bu yoqqa kelyapman-da. Menga urushgan narsa bermaysanmi? O, qilichini olib boraman. Qayg'ing ham kerak bo'ladi senga, tushundingmi? Qayiq nari tomonga qo'yib, bitta qaytib o'tirib olasan, bo'ldi. Bilaman, ana shu tomonda meni zombilar kutyapti. Tasha. Qanday yo'q? Ha, kartoshka. Bitta kartoshka xolosmi? Meni издеваться qilyapsanmi? Ha, zombi go'shti. Ey, yo'q, ey. 15 ta. Quyosh beraman, quyosh. Do'qqiz. Parkurdan o't, menda parkur bor edi. Bilaman. Orma aylanib o't. Anaqasi o'tma, yolg'onizlar yo'q joydan, o yana o'lasan. Bitta parkurda o'tmading, manaqasi Manaqasi o'tki, men orqamdan keyin men orqamdan. Yo'q. Manaqasi o'tki, tuzoq qo'ymayman, rosa meni narsalarim ham bor ekan, bitta salbi ham bor. Endi boltani ol. Boltaman. O'zim ham o'lib qoldim. Ey! Inson. Parkurdan o'tsang u Yo'q, o'tolmayman. Qara. Ana, parkur 3 blokli. Qo'y. Bir. Men senga normal qo'yib bergandim. 2 blok deganim. Bo'pti, 2 blokli parkur o'ta olasanmi? Ha? 2 blokli qilib o'ta olasanmi? Ha? Qani? Qaragin. Ey, qani? Mana quryapman. Sen qanisan? Voy, o'zimni ham o'ldirib qo'yishdi. Ulan, nima bilan urishyapti? Hali urishyapti. 2 soatdan beri. To'xta, men 2 blokli qilib qo'ydim. Qilmabsan. Endi ketyapman mana. Qilmoqchi bo'lgan yolg'onlik. Ama ikkita joning bitta joning. Endi o't mana. 2 blok qilib qo'ydim. Ha, o't. O't. Men nerdayman? Bo'ldi parkur. Yo'q. Parkur. Qanday o'tasan deysan? Mana 2 blokni qilib qo'ydim, o'tolmaysan. Sakrashtirmay sakra. Ha. Bo'ldi. Sen uchun 2 blok qilib qo'ydim endi. Menda hech narsa yo'q. Odamlar, ana shu parkurda o'tish. Parkurda o'tishga majbursiz. O'tdim. Voy, voy, o'zim o'ldim. Masalan olding. O'tdim parkuringdan. Qaytib ketding, Qayda? Mana eshikni ochgan nima bor? Qaysi eshikda? Sandiqlarni qarash kerak. Qanday o'tding bu yerda? Yugurib o'tdim. Yo'l bilan. Yo'q, yugurib deyapman, yugurib. Zombilar. Ayol. Yo'q, men qilmadim. Do'stim. Do'stimmisan yo dushmanimmisan? O'ldim o'zim. Talpada qotganmi? Qayerdalicha? Sandiqlarni olib qo'yganman. Qo'rqma, bor ichida. Eshik buzib o'taymi? Buzib o'tma. Hech narsasi. Hammasini buzib chiqaman shekilli. To'xta, buzma. Ichini ko'rib chiqadi, ichida bor. Ana, solgan. Har bittasini qarab chiqyapman. Richak topdim. Faqat shu topdim. Endi tomingga chiqib ketyapman. Water drop uchun senda 5 ta imkon bor. To'xta, men ham seni orqangdan chiqay. Bittada o'tib qo'ysam, ha? Bitta imkon bor, to'rtta imkon bor, bittasini so'qib qo'yaman. Yo'q. 6 ta bo'lsin. Ana shunda bittasini o'zing o'tasan. To'rtta imkon. Ko'p bo'lib ketarkan 5 ta. Hey! Bitta imkoning ketdi. Hech chiqishda ham qo'rqaman. Bo'ldi, bitta imkoning ketdi. Bo'pti. Bo'ldi, bitta menga ekanda qaytirasiz. To'xtang, настройка ni bitta narsa. Qancha qoldi meni? Senimi? Hı. Senda Sen o'tmaysan. To'rtta imkoniyatim qoldi. to'rtta emas. Ya qarang, turibman aka. Bor yo'qol. Lalaga qarang. Kelyapsan parkurga. Senda uchta imkon qoldi. To'rtta imkon qoldi senda. Bilaman to'rtta. Sen bitta parkur qilib beraymi? Bitta water qilib beraman. Давай mi? Давай. Tashlayinda o'zing birinchisan. Qarab tur. Ukam, qarab. Hozir o'tib qo'yaman. Bittada qilib bera olamanmi? Qilib bera olsang ham tushma. O'zi sen to'rtta imkoning qoldi. Bittada yo'lda o'lib qolding-ku. Bo'pti, sen uchta qolmasin-da. Uchta emas, to'rtta qoldi. Bilaman. Lekin bittasi naq menga qoldi o'rganingga. Давай. Men batida o'qib berayin bittada. Yo'q. Oyda Oyda yo'q. Bittasi ketdi. Men batida o'qib beraymi? Qilib ber. Senga emas, o'zim qilib beraymi? Uxlayman. Men uxlayman. Xo'plasan. Uxlagan ketyapman. Tezroq bo'l uxla. Men water drop. Yo'lasan ish qilib. Olyapman. Water drop iti. Shpak. Wow, o'xshadi. Ko'rdingmikan men water dropchini? 1 minut bo'lib ketib, tezroq o'tishim kerak water dropingda. Ketdim. Hali sen menikidan ham o'tishing kerak. Water drop qildim do'stim men. Bo'pti. Paqirlarim ham, paqirlar. Hali menda 3 ta imkoniyatim bor. Uchta. Hı? Aniq qachi? Nimada nechta paqir bo'lsa shuncha imkoniyat. Sen bittasini o'tib qo'yding, Yo'q, bittasini u berasan. bitta o'lding-u. O'lganingniki u, o'lganingni olib qolaman, to'g'rimi? Bitta o'lding-u men yerda, to'g'rimi? Men yerda chiqyapti. 3 ta qolibdi. Uchta o'lganing bor edi, bitta ikki marta o'lding. Ya menchi? Qildingmi? Hı? Qarab tur, orqangda men ham water drop qilaman. Suvingni olib tur. Hozir olay. Oldingmi? Yo'q. Oladigan joyini Qanday topib. water drop qilding? Cho'lda qayta qayta ezdim yerga. Bittada qilaman. Voy o'l. Yo'q. Suvdama. Yo'qqa suv qolib ketdi tepada. Uxlashim kerak, men ketyapman. Tezroq bo'l. Sen menikida o'tishing kerak. Water drop. Meni videoni qaytarib turaylik. Ko'p nima soat ovoryapti, shuning uchun. Bo'pti, rahmat, xayr de.